Ispan devori bor mustahkam qo'rg'on. Ramos deb atashar buyuk afsona. Unga she'r yozmoqlik katta bir jur'at, chunki ta'rif yetmas so'zga shohona. Axir u qirollik klubining-da haqiqiy shahzoda vorisi edi. O'yin chiqmay qolsa, gol urilmasa, u Real Madridning dorisi edi. Dardga davo edi kambeklari ham. Finallarni ba'zan bezardi goli, bukilmas xarakter egasi edi. Yoqar ko'pchilikka uning futboli. Klassiko hozir usiz nursizdek. Sergio Ramos kabi futbolchilar oz. Bu yigit hozir ham gollarga tashna, o'yin uslubi-ku ha o'ziga xos. Ispaniyaning faxri, Real yulduzi. Aslo unutmaydi chin muxlislari, sherdek qo'rquv bilmas sobiq sardorning Bernabeuda bor o'chmas izlari.